Assalamu alaikum dostlar, bugünkü videomuzga xush kelibsiz. Bugünkü videomuzda El Clasico ko'ramiz. Real Madrid hamda Barcelona jamoalari o'rtasida tarkiblar tanishtirib o'tilmoqda. Mana. Va o'yinimiz boshlandi. Barcelona o'yinni boshlab beradi. Gavi top bilan Valverde topni Gavidan olib qo'ydi, Vinicius Juniorga pas beradi. Vinicius Junior uzoq masofadan yo'ldangan zarba, qanday zarba berdi Vinicius Junior, afsuski noaniq. Ter Stegen o'yinni boshlab beradi. Hop, Hakimi topni uzoqlashtirdi, yana Gavi Baldega topni oshiradi. Balde nima qilar ekan? Boradi, yuradi. Balde pas berdi. Yaxshi, Hakimi Usmon Dembele'den topni oldi. Kylian Mbappe, Valverde, Ferland Mendy'ye top bormadı. Rafinha topunu alıp koydu. Robert Lewandowski, Antonio Rüdiger Robert Lewandowski'ni zararsızlandırdı. Ferland Mendy boradı mı? Yeti boradı mı? Yok, yeti boralmadı. Rafinha topunu aldı. Gavi, Busquets, Luka Modric topunu alıp koydu. Vinicius, lekin Vinicius topunu alıp koydu. Vinicius karşı kocamaya ötüp ketmoqda. Vinicius nima qilar ekan? Vinicius qanday zarba, top tusing yetiydi. Rafinha, Lewandowski Usman Dembele bilan Dembele Pedriga pas beradi. Antonio Rudiger, yaxshi, Casemiro topni olib qo'ydi. Lewandowski Militao, Kylian Mbappega pas. Kylian Mbappe, Vinicius Junior birga bir vaziyatga chiqib ketmoqda. Bosh Vinicius go! Vinicius'dan qanday gol? Kylian Mbappe unga assistlikni amalga oshirmoqda. Qanday gol? Vinicius Junior tomonidan urildi. O'yin boshlandi. Lewandowski, Busquets, Vinicius yugurmoqda. Christensen, Pedri, Gavi. Konde bilan pas o'ynadi Gavi. Konde o'zi ketishga qaror qildi. Yaxshi, Vinicius Junior topni olib qo'yadi. Vinicius Junior, Christensen topni olib qo'ydi. Konde topni olib qo'ydi. Rafinhaga pas berdi. Rafinha arxa Kondega qaytardi. Konde oxirigacha bormoqchi edi, borolmadi. Casemiro undan topni olib qo'ydi. Vinicius Junior topni boy berdi. Christensen undan topni olib qo'ydi. Pedriga pas. Pedri, Araujo, Dembelega qarshi Toni Kroos faul ishlatdi. Afsuski unga sariq kartochka ko'rsatishdi. Hop. Dembele. Balde. Luka Modric, davay. Ketdik. Vinicius, Kylian Mbappe. Afsuski time oxirida. Reklama boshladi. Leis. Hop. Tarkibimizdagi o'yinchilarni almashtiramiz. Hop. Toni Kroos o'rniga Jude Bellingham almashtirdi. Rafinhani almashtirishdi. Luka Modric o'yinni boshlab beradi. Hop, yaxshi. Valverde Mendiga. Luka Modric to'pni yo'qotdi. Luka Modric, Kylian Mbappe jamoaning yangi yulduzi, afsuski yerda yotibdi yiqilib. Dembele topni o'zida saqlab qola oldi. Afsuski noto'g'ri pas. Kylian Mbappe davay yugur toshoqqa. Afsuski o'xshamadi. Gavi, Pedri, Casemiro, Bellingham topni oldirib qo'ydi. Ter Stegen, Vinicius afsuski ofsayd ekan. Teo Hernandez o'yinga tushdi. Ferland Mendy, Shomurodov Vinicius'ni, Cristiano Ronaldo esa Kylian Mbappe'ni o'rniga. Shomurodov qani o'yinni yondira olarmikan? Paulo Dybala, Bernardo Silva o'yinlar maydonga tushadi. Yaxshi. Casemiro, Shomurodov, Ronaldo, Cristiano Ronaldo qani bittata bu darindan ko'rsat. Ter Stegen ojiz qoldi. Cristiano Ronaldo'ning zarbasi oldida. Ter Stegen shunchaki hayratda. Bu qanday futbolchi o'zi? Busquets, Eldordan yana gol ko'ra olarmizmi? Eldordan super gol ko'ramiz. O'tgan safargi videoga o'xshab bir hat-trick qilsa. Akomech. Pedri nima qiladi? Uzoqdan zarba beradimi? Yo'q, pas taladi. Balde unga qarshi, Pedriga qarshi Bernardo Silva. Garcia. Yaxshi, Teo Hernandez Akomechga qarshi. Konde, Pedri,
Garsiyaga qarshi Eder Militao duelda yutib chiqdi mutlaq. Eder Militao pas qilishi unchalik emas. Shomurodov qani bir zarbangni ko'rsa, chiroyli gollardan ko'raylik. Vaq Ter Stegen tayyor ekan bu zarbaga. Ter Stegen o'z joyida turibdi. Aytgancha bu mavsumdagi birinchi o'yinimiz. Birinchi o'yinimizda El Clasico tushdi. Shuning uchun bu El Clasico'ning videoga olib YouTube'ga qo'yish maqsadimiz edi. Mana El Clasico'da Real Madrid jamoasi Barcelona'ni 2-0 hisobida mag'lub etmoqda. Bellingham Ronaldo'ga top pas berdi. Yo'q. Bu qanaqa pas? Bormadi. Hakimi. Bernardo Silva Ronaldo'ga Shomurodov davay bitta. Yana apsay. Hakam o'yinga 3 daqiqa qo'shib berdi. Yaxshi, Shomurodov pas berdi. Ronaldo yeta olasam? Yo'q, yeta olmaydi. Araujo bor. O'yin tugadi. Real Madrid Barcelona ustidan 2-0 hisobida zafar quchdi. Vinicius Junior o'yinning eng yaxshi qahramoni. 114 tangani videokor olib olamiz, pulimizni ko'paytiramiz. Aytgancha Kylian Mbappeni sotib oldik. Chiqdi, sotib oldik. 2600 nechidir tangaga tushdi Kylian Mbappe. Endi maqsad Erling Haaland. Erling Haaland'ı bu şu mavsumda transfer qilishimiz kerak. Paulo Dybala transfer qildik, Paulo Dybala'ni. Keyin Bernardo Silva bor edi shekilli, bilmadim. Kylian Mbappe va Paulo Dybala'lar transfer qilindi. 171 tanga ishlab topdik. Hozir transfer bilan sekramiz. Aytarli hech qanday qo'yimiz yo'q. James Rodriguez bu Realning eski futbolchi. Missiyani bajarganmiz, tangalarimizni ora olamiz. Shuning uchun rahmat, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin.